O'zbekiston tog'larida yashirin mo'jiza izlab. Bu uchun yo'q yuqori chiqish, yo'qda yer qariga tushish lazım. G'or ichiga kirgan odamning tirik qolishi qiyin. Avvalo, ayni yerga yetishning o'zi oson emas. Yoki piyoda yoki faqat eshakda. Shunday esa-da, har yili o'nlab chet ellik olimlar Boysunning xatarli tog' yo'liga chiqishmoqda. Dunyoning boshqa joylarida bunday g'orlarni topmaysiz. O'zbekistonda izlanayotgan mo'jiza o'zi nima? Surxon tog'lari. Mening bolaligim ayni mana shu tog'lar bag'rida o'tgan. Xalq tilida ko'pchilik uni devor tog' deb atashadi. Chunki devorga o'xshaydi. Lekin bolaligimda doim men o'zimga o'zim savol berardim. Bu devor ortida nima bo'lishi mumkin? Xuddi shu savol bugun dunyo olimlarini ham qiziqtirmoqda. Bu yil Boysunga Rossiya, Fransiya va Shvetsariyadan tog'shunoslar kelishdi. Ko'zlangan manzil Ko'lbayir tog'i. 60 kilometrni 6 soatda yurib, tog' tepasidagi so'nggi qishloqqa kelasiz. Dehi bolo o'z oti bilan baland qishloq. Xo'ja Qurg'ur ota yoki Boybuloq g'orlariga chiqish uchun avtobuslar yetib keladigan eng oxirgi qishloq Dehi bolo. Bu yog'iga yoki piyoda yoki faqat eshakda. Ketdikmi? Ketdik. Bir necha soatlik eshak yo'lida 3000 metr balandlikka ko'tarilamiz. Nihoyat Ko'lbayir o'z chiroyini ochadi. Ammo chet elliklar bu tog'larda topilgan g'orlar uchun kelishgan. Men Vadim Loginov, ekspeditsiya rahbariman. В этом году мы работали в двух больших пещерах и ещё в нескольких. Бу ил асосан Бошинин Чулбайр тогидаги икки йирик горда ишладик. Булар Бойбулоқ ва Вишневский горлари. Бойбулоқ чуқурлиги 1415 метр. Вишневский эса 735 метрга тенг. Бойбулоқ ва Вишневский горлари Ўзбекистон жанубида. Ko'lbayir tog' tizmasida joylashgan. Hozir bu ikkalasi bitta g'or bo'lishi mumkin degan taxmin o'rganilmoqda. В этом году мы доделали топосъёмку пещеры имени Вишневского, сделали топосъёмку новых ходов. Bu yil biz Vishnevskiy g'orining xaritasini tuzdik. Boybuloq g'orida esa yangi yo'laklarni topdik. G'or ichida butun boshli daryolar, ko'llar topildi. Ichkarida yozda ham qor bor, ba'zan muz uchraydi. То есть основная была задача постараться соединить две пещеры. Чунки ғор, Бойбулоқ ва Вишневский уланган юлакни топмоқчимиз. Чунки битта ғор қоядан пастга қараб тушган. Иккинчиси эса пастдан юқорига қараб кетган. Яъни, бу ғорлар қаердадир уланган бўлиши керак. Агар улар битта ғор эканини исботлай олсак, умумий чуқурлиги 2 километрдан ошади. 2 километр чуқурликдаги ғор табиатда жуда кам учрайди. Lekin Boysun g'orlari allaqachon olamda nom qozongan. Сейчас самое глубокое. Boybuloq g'ori eng chuquri, 1.5 kilometrga yaqin. Shu turishida ham Osiyodagi eng chuqur g'or hisoblanadi. Boybuloq ko'plab mamlakatlardan g'orshunos mutaxassislarni o'ziga tortmoqda. Bu yilgi guruhning yarmiga yaqini yevropaliklar bo'ldi. My name is Arnaud Malard. Mening ismim Arnaud Malard. Shvetsariyadan keldim. About these mountains maybe 20 years ago. Bu tog'lar haqida 20 yilcha oldin bolaligimda eshitganman. Gazetada mashhur Boysun tog'lari, ulardagi chuqur g'orlar haqida o'qigan edim. O'shandan beri mintaqangiz xayolimdan ketmagan. It was always in my mind this region. We
It's really, really high. Boysun g'orlari juda balandda joylashgan. Dunyoning boshqa joyida 3-4 ming metr yuqorida bunday chuqur g'orlarni topolmaysiz. G'orning og'zidan kirgach, pastga tushib chiqish uchun ham bir necha kun vaqt ketadi. Boysunga kelishdan oldin g'orshunoslar uzoq tayyorgarlik ko'rishadi. Chunki g'or ichida atigi bir necha soat bo'lish uchun bir necha oy jismoniy chiniqish lozim. Вот бойблоке температура около 4 градусов. Бойблок ichida o'rtacha harorat 4 daraja. G'or ichi nam, loy, xul va sovuq. Kiradigan odam uzoq tayyorgarlikdan o'tishi va maxsus kiyimda bo'lishi shart. G'or ichiga oddiy odam tasodifan tushib qolgidek bo'lsa, tirik qolishi dargumon. Zotan g'orning topilishi ham bir insonning o'limiga bog'liq. Bundan yarim asrcha oldin bir boysunlik, mana shu yerlik mahalliy tadqiqotchi bu g'or ichiga kirib, qaytib chiqmagan. Keyin uning xokini izlash davomida g'orshunoslar g'orning ulkan ekanligini ko'rishgan. Haqiqatan ham g'or juda chuqur bo'lsa kerak. Mana hozir tashqarida badanni kuydiradigan darajada issiq. Lekin ichkaridan kelayotgan sovuq shamol mening oyoqlarimni zirqiratib yuboryapti. Bizga ma'lumi 1971 yili Dehibaloda buloqlar quriydi. Mustafa ismli mahalliy usta Oybuloqdan chiqadigan suvni qishloqqa keltirish umidida toqqa ketadi. Ammo qaytib kelmaydi. Men Mustafaga nima bo'lganini bilish uchun uning nevarasi Shahobiddinning uyiga keldim. 71 yillar qurg'oqchilik yillari bo'lgan ekan. Shu paytda bobom bir tush ko'rib, kechasi ertalab turib o'g'illari bilan shu tepaga chiqib borganlar, g'orga qarab. Yo'lga shu amakam keyinroq gapirib beradilar, yo'lga nima tush ko'rganlarini. Shu yoqqa chiqib borib, g'orga kirib, tashqariga shu amakim turgan ichkariga o'zlari kirib chiqmaganlar. Mustafoning oilasi 14 yil davomida unga nima bo'lganini bilolmaydi. Nihoyat 1985 yili qishloqqa rus g'orshunoslari kelib qolishadi. Rossiyadan anu g'orshunoslar kelib shu g'orga kirib, g'orning ichidan suyaklarni topib olib kelganlar. Kirmasdan oldin shu bovalar borib oldilariga bir rus tilini biladigan odamlar tushuntirgan. O'rislar kirgandan keyin ichkaridan shu suyaklar nimalarini topib chiqarib ko'rsatganlar. Keyin bir fanar olib chiqqanlar. Eski shu qadimgi bir fanar. Shunday ichki fanar bilan bor uydan chiqib ketgan ekanlar. Momamiz shuni shu fanarik bilan boruvdilar deb aytdilar. Ana shu odamlar shu kirgan bog' kirgan g'orga shu odamni shu davlat kelib, dunyo kelib ko'ryapti deb aytadilar. Boysun g'orlarini o'rganish juda qiyin va qimmat. Xorijlik g'orshunoslar esa o'zlari mablag' yoki homiy topishmoqda. O'zbekiston g'orshunoslari hali bu tipdagi g'or tadqiqotlariga ular urinishmagan. Men Xol Mirzayev Abdulla, Surxondaryodanman. Bugungi kunda faxriy jurnalistman. G'orlarimiz mana kelgusida O'zbekistonimiz uchun turizm ahamiyat jihatidan men juda qiziqarli deb o'ylayman va ular uchun biz sharoitlar yaratish uchun infrastruktura hosil qilish uchun qo'limizdan kelgan barcha ishni qilishimiz kerak. Boysun tog'lari o'ta ekstremal turizmga mos. Gigantskiy karstovoy sistema. Boysun g'orlari juda baland tizmada. Shu uchun ham dunyoga mashhur. Yes, I expect really extreme caves, really difficult. Men bu g'orlarga kirish va ichida yurish qiyin kechishini bilar edim. Rostdan ham shunday bo'lib chiqdi. And I think that Boysun g'ori dunyoda men kirishga eng ko'p qiynalgan g'or bo'ldi. O'zbekistonda, Surxondaryoda bizning tabiatning shunday bir muhtasham nodir yodgorliklari borligi g'ururga to'ldiradi qalbimni. Men bundan faxrlanaman. Surxon tog'lari o'z qahridagi sir-sinoatni osonlikcha ochayotgani yo'q. Lekin g'orshunoslar ham ortga qaytmoqchi emaslar. Qodirlar bu yil faqat vaqtincha yig'ildi. Kelasi yil yana Boysun, yana O'zbekiston.